Birga o'qisak bomdod namozin, Robbim birlashtirsin duolarimiz. Taqdirimga yozilgan mehribon yorim, men sizni sevaman Allohim uchun. Qur'on o'qisangiz eshitsam kulib, ko'nglimda g'amlar ketsin-da kuyib. Vafo bog'idan ochilsin-da baxt, men sizni sevaman Allohim uchun. Salovatlar aytaylik Rasulullohga, savob ishlarimiz oshirsak birga. Xizmatingiz qilib o'tsin-da umrim, men sizni sevaman Allohim uchun. Ka'batullohni birga ziyorat aylab, qo'lingizdan Zamzam suvlarin ichsam, mening suyanchim qadrli begam, men sizni sevaman Allohim uchun. Doim yoningizda parvona bo'lsam, qalbim quvonchga burkansin-da ishq. Ayrilmaymiz hech qachon jannatlarda ham, men sizni sevaman Allohim uchun.